Menga birovning haqqi kerak emas. Oyi, sizga oxirgi gapim shu. Nima qilib bo'lmasin, hammasini qaytaraman o'sha pullarni. Xotir olmang dedim. Bizga kelishib oldik. Hammasi yaxshi. Kutilmaganda bo'lib ketdi bu narsa. Voy bolam, nimani kelishib olasan? Sen mashinani har doim to'g'ri haydagansan, yaxshi haydagansan. Hamma ayib shunda bo'lgan. Kelib-kelib meni ish o'rnimni qisqartirdingizmi? Qarindoshlaringdan birortasini ham ishdan olmabsan-ku? Bolam mashinada istimalab yotuvdi. Doktorga boryotuvdi. O'sha kuni ham o'g'li kasal bo'lgan ekan. O'shaning uchun shoshgan ekan, oyijon. Otang o'lganda kim otalik qildi? Kim yedirdi? Kim ichirdi? Ah?